Nima olamiz, qizlarim, nima bering? Ada, uzum olib bering, olma olib bering. Olma olib bering. Qarang, bolalaringizga ezib tashlamasin mevalarni, hali olasizlarmi, yo'qmi? Keling, Aziz aka, har doimgidekmi? Qarang, mana rizamatlarni yangisini. Bular qarab olavering. Yo'q, bular olishmaydi, turishibdi просто. Mana qarang, qanaqa chiroyli rizamatlardan olib kelib qo'yganman. Necha kilo sizga solay? Olma ham olamanda. Ha, bo'ldi, olma ham tortib beraman hozir. Qancha, qaysi biridan? Olmalaringizni yaxshisidan berib yuboring. Ada, men uzum bilan olma olmayman. Nega, qizim? Sizga yangi kiyim olaylik. Nimaga, qizim? Siz yangi kiyim kiysangiz, sizga hamma yaxshi gapiradi. Bo'ldi, qizim, xo'p. Olamiz, xo'pmi? Bo'ldi, yig'lamang, xo'p. Ketdik, yuringlar, qizlarim. Xafa bo'lmanglar, o'zi shunaqalar ko'payib ketgan. Xo'pmi? Unutma kerilib, do'stim, Xudoni. Qalbingni ochmagin aslo kibrga. Boymi, kambag'almi, shohmi, gadomi, hammasi kiradi birdek.